Assalomu alaykum. Efirda sifat nazorati ko'rsatuvi. Bugun biz kundalik hayotimizda ko'p bora ishlatiladigan salat va taomlarga qo'shib iste'mol qilishni xush ko'radigan mayonez mahsulotlarining sifatini nazoratdan o'tkazamiz. Bilamizki, bugungi kunda savdo shoxobchalarida mayonezlarning turlari ko'p. Ta'mi, ko'rinishi va qadoqlanishi bilan kishi e'tiborini o'ziga tortadi. Xo'sh, ushbu mahsulotni xarid qilayotganimizda nimalarga e'tibor qaratishimiz lozim? Mayonez xarid qilayotgan paytda iste'molchilar huquqini himoya qilish qonunchiligimizda belgilangan tartibda albatta har bir mayonezda unda belgilangan, ya'ni ishlab chiqarilgan muddati, uni yaroqlilik muddati, ya'ni ishlab chiqarilgan sanasi va yaroqlilik muddati ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Har bir mayonez, ya'ni bu mahsulotimiz tez buziladigan mahsulot turi bo'lib, uni saqlash talablariga ham rioya etilishi kerak. Albatta, bu Vazirlar Mahkamasining 75-sonli qarorida ham aniq belgilangan qaysi turdagi mahsulotlarimiz qanday holatda saqlanishi kerak. Albatta, mayonezga keladigan bo'lsak, mayonezlarni ham qaysi haroratda saqlanishiga qarab ham uni muddatlari belgilab o'tiladi. Shu nuqtai nazardan iste'molchilarimizdan so'rab qolardikki, ularni xarid qilayotgan paytda albatta ularni ishlab chiqarilgan sanasi, yaroqlilik muddati va 6 oydan yoki 12 oygacha qaysidir haroratda saqlanganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni ham sotuvchidan so'rab olishlarini maslahat bergan bo'lar edik. Agarda iste'molchilarimizga bunday holatlar, ya'ni ishlab chiqarilgan sanasi ko'rsatilmagan yoki yaroqlilik muddati ko'rsatilmagan tovarlarni sotmoqchi bo'lishgan paytida ularga bu narsani almashtirib qo'yishni va o'zlarini iste'molchilik huquqlaridan foydalangan holatda har bir mahsulotni bu narsasiga e'tibor berishlarini va har bir sotuvchiga bunday tavsiyalarni berib borishlarini aytib o'tardik. Tadbirkorlik subyektlarimizga ham shunga e'tibor berishlarini qarab o'tardikki, har kungi kelgan tovarlarni qabul qilayotgan paytida iste'molchilarimizni hayotlarini xavf ostiga qo'ymagan holatda iste'molchilarimizga yaroqlilik muddati o'tgan yoki yaroqlilik muddati yaqinlashgan mahsulotlarni ham ko'rib qabul qilishlarini so'rab qolardik. O'zbekiston Respublikasining iste'molchilar huquqini himoya qilish qonunini holatlarida ham bu bo'yicha javobgarliklar belgilangan, chunki xarid qilinayotgan mahsulotni yuridik shaxs yoki jismoniy shaxs bo'lishidan qat'iy nazar uni iste'molchilarga sotish uchun olinadi yoki xarid qilinish uchun olinadi. Shuni xarid qilayotgan paytdagi holatini agarda muddat o'tganligini bilib turib xarid qilingan holatida ham, muddat o'tganligini bilib turib sotib olgan holatida ham ularga tegishli ma'muriy javobgarlikka tortilishi belgilangan. Mana kerakli ma'lumotlarga ham ega bo'lib oldik. Ko'ramiz, mutaxassislar qaysi savdo belgisiga tegishli mayonezlarni xarid qilishar ekan. Bugungi sifat nazorati ko'rsatuvi uchun biz birinchi mahsulotimizni mayonez mahsulotlarini xarid qilamiz. Ushbu mayonez mahsuloti Chig'atoy savdo belgisi asosida sotilayotgan mayonez mahsuloti. O'zbekiston Respublikasi ishlab chiqarilgan ishlab chiqaruvchi korxona Rasulov Abduzokir xususiy korxonasi. Mahsulot tamg'alanishida mahsulotning nomi, yaroqlilik muddatlari, saqlash sharoitlari to'g'risida ma'lumotlar ko'rsatilgan. Bu mahsulotimizning qadog'i butun, iste'molga yaroqli. Shu mahsulotni sifatini aniqlash maqsadida namunalar tanlab olib, sinov laboratoriyasi topshiramiz. Plus 18 gradus haroratdagi 3 oy muddatda saqlash mumkinda mahsulotni, shu mayonez mahsulotini. Faqat qadoq ochilgandan keyin, mahsulot qadoq ochilgandan so'ng o'sha belgilangan muddatlarda va haroratda saqlash tavsiya etiladi. Qadoq ochilganda muzlatgich saqlash tavsiya etiladi. Ikkinchi turdagi mayonez mahsulotimiz Tanqo brend ostida ishlab chiqarilgan, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulot. Mahsulotimiz salatli mayonez mahsuloti ekan. Qadoqlari butun, saqlanishi yaxshi saqlangan, ishlab chiqarilgan sanalari ko'rsatilgan degan mahsulotimiz 180 kun saqlanishlari hammasi ko'rsatib o'tilgan. Quyosh nuridan himoyalangan, saqlash sharoitlariga, nimalariga javob beradi. Mahsulotimizdan laboratoriya analizi uchun tahlil uchun analiz olamiz. Laboratoriya nimasiga javob beradi? Ushbu mahsulotimiz maxeviy mayonez mahsuloti, ya'ni bu
mahalli mahsulot emas, ya'ni Rossiya davlati ishlab chiqargan mahsulot ekan, import mahsulot. Xo'p, ishlab chiqaruvchi Rossiya davlati, ya'ni Samara oblastida ishlab chiqaradi. Ya'ni firma nomi Essin Production aksiyadorlik jamiyati tomonidan ishlab chiqarilar ekan. Mahsulotni yorlig'iga ko'z yugurtirganimizda bizda iste'molchi huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonunning 6-moddasiga ko'ra har bir oziq-ovqat mahsuloti, nafaqat oziq-ovqat, barcha turdagi mahsulotlarga ishlab chiqaruvchi tomonidan ma'lumotlar keltirish kerak. Ya'ni qanday ma'lumotlar? Ishlab chiqaruvchi to'g'risida, ishlab chiqaruvchi manzillari to'g'risida, ya'ni ishlab chiqaruvchi tomonidan o'sha mahsulot tarkiblari to'g'risida o'zbek tilida ma'lumotlar berilishi kerak. Ushbu mahsulotlar, ushbu ma'lumotlar, ya'ni qo'limdagi mahsulot qadog'ida keltirilgan. Ya'ni o'zimizda O'zbekistonda import qiluvchi Biola Production jamiyat tomonidan import qilinar ekan. Xo'p, shu bilan birgalikda mahsulotning asosiy xususiyatlaridan biri bu mahsulotning yaroqlik muddatiga e'tibor qaratish kerak. Shu mahsulotning yaroq muddati joyida, ya'ni saqlash muddati bor, 2024 yil fevral oyigacha saqlash muddati bor. Ushbu mahsulotimizni tarkibini qanchalik iste'moliga yaroqligini bilish maqsadida buni laboratoriya sinovi uchun xarid qilamiz. Guvohi bo'lganingizdek, mutaxassislar ikkita mahalliy, bitta import mahsulotini xarid qilishdi. Endi ushbu mayonezlarning sifatini o'rganishga kirishamiz. Ko'rsatuv davomida qadog'i, tamg'alanishi, uning ozuqaviy qiymati, energetik quvvati, ta'mi qanday va qancha muddatda saqlash mumkinligi va albatta inson salomatligiga ta'siri. Eng asosiysi, ular iste'molga yaroqlimi yoki yo'qligi haqidagi ma'lumotlarni berib boramiz. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Har bir savdo rastasiga kirgan paytda savdo markazi bo'ladimi yoki boshqa bir savdo markazlari bo'ladimi, iste'molchilarimiz mayonez xarid qilayotgan paytlarida ushbu mayonezning yaroqlik muddati, ishlab chiqarilgan sanasi, undagi yorlig'idagi unga yetkazilgan, ya'ni uni ishlab chiqarish uchun ishlatilgan mahsulotlar tarkibini ham albatta o'rganib chiqishlari lozim bo'ladi. Bundan tashqari ishlab chiqaruvchilarimizga va uni import qiladigan tadbirkorlik subyektlariga ham iste'molchilarimizga aniq, to'liq, tushunarli ma'lumotlarni berish kerak bo'ladi. Albatta, iste'molchilarimizdan bugungi kunda kelib tushadigan murojaatlarimizda ham u yorliqlaridagi ko'rsatilayotgan ma'lumotlarni ko'pchiligi o'zbek tilida bo'lmaganligi uchun ham bu haqda ham ozroq e'tirozlar bo'lyapti. Bundan tashqari biz iste'molchilarimizning huquqlarini himoya qilgan holatda tadbirkorlik subyektlarimizga mazkur ma'lumotlarni davlat tilida berishlarini so'rab qolamiz va bu haqda ularga tegishli tushuntirish va ko'rsatmalar berib bormoqdamiz. Agarda iste'molchilarimizda muddati o'tgan mahsulotlar yoki shu jumladan mayonez xarid qilgan paytlarida ham mazkur mahsulot bilan sotib olingan tadbirkorlik subyektiga yoki savdo rastasiga borib mazkur mahsulotni almashtirib olishlari, ya'ni cheklari bilan birgalikda qayta taqdim qilsalar, mazkur muddat o'tgan mahsulotni qaytarib olishlari kerak bo'ladi. Bundan tashqari, agarda bu holatlarni rad etadigan holatlar yuzaga keladigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri iste'molchi huquqini himoya qilish boshqarmasiga, ya'ni bizga raqobatni rivojlantirish va iste'molchi huquqlarini himoya qilish qo'mitasiga murojaat qilishlarini so'rab qolamiz. Bizga taqdim etilgan mayn 3 xil turdagi mayonez mahsulotlari mavjud. Demak, birinchisi bu Tanho savdo belgisi ostida mahalliy ishlab chiqaruvchi tomonidan ishlab chiqarilgan mayonez mahsuloti, ikkinchisi import mahsuloti Mahiyev. Demak, va uchinchisi Chig'atoy savdo belgisi ostida ishlab chiqarilgan mahalliy mayonez mahsuloti. Albattaki, mayonez mahsulotlari haqida so'z yuritar ekanmiz, biz ularni ikkita turga bo'linish haqida bilib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni birinchisi, yog' miqdori 50% dan kam bo'lmagan mayonez mahsulotlari, bular haqiqiy mayonez deb, demak, markirovkasida ko'rsatiladi va mayonez deb atalishga ruxsat etilgan va ikkinchi turdagi mayonez souslar deb ataladi. Ularda yog' miqdori 15% dan kam bo'lmagan miqdorda bo'lish kerak bo'ladi. Hozir esa sizlarga uy sharoitida ushbu taqdim etilgan mayonez mahsulotlarida kraxmal mavjud yo'q ekanligini qanday qilib aniqlashimiz mumkinligini ko'rsatib beraman. Buning uchun kraxmal eritmasiga hozir biz yog' tomizamiz va qanday rang o'zgarishini kuzatamiz. Demak, ko'rishingiz mumkinki, bu yerda eritmamiz ko'k rangga kirdi. Xuddi shunday tartibda biz hozir
taqdim etilgan mayonez namunalarida ham xuddi shu tajribani o'tkazamiz. Hozir har bitta namunamizdan oz miqdorda suv olamiz. Demek hozir biz birinchi namunamizni ochdik. Yaroqlilik muddatlari joyida hammasi, demak, qadoqni ko'rganimiz edi va germetik tarzda yopilgan idishimizni hozir oz miqdorda namunada olamiz. Endi esa ikkinchi namunamizni. Bu yerda ham yaroqlilik muddatlarini ko'zdan kechirdik, hammasi joyida. Demak, bunda ham tahlilni o'tkazib ko'rishimiz mumkin. Endi esa 3-chi namunamizdan solamiz. Birinchi albatta ko'zga tashlanadigan holat bu mayonez namunalarini ranglarini farq qilishida. Bu albattaki tarkibiga kirgan xomashyolarning turida kelib chiqadi. Mana birinchi raqamdagi mayonezimizda demak, och sariq rangda ekanligini ko'rishimiz mumkin. Demek ikkinchi raqamdagi namunamizda rangi birinchisidan ozgina ochroq. Qaymoq rangda, och qaymoq rangda, biroz sarg'ish tusga ega. 3-chi namunamiz esa oppoq, hech qanday sarg'imtir ranglarga ega emas. Demek aslida shu och sarg'ish qaymoq rangdan biroz to'qroq sarg'ish rangga ega bo'lish kerak. Demek bu oppoq rang Chig'atoy demak markasidagi mayonezimizga tegishli oq rang. Endi esa ushbu uchala namunamizga yod eritmasini tomizamiz va qanday rang o'zgarishi kuzatilishini ko'ramiz. Birinchi namunani tomizdik. İkinci namunamız ve üçüncü namunamız. Hazır aralaştırıp yaxşılab ko'ramiz. Qanday rang o'zgarishi ro'y beradi. Aslida tarkibida kraxmal mavjud bo'lmasa, yod rangi o'zgarmasligi kerak. Mana. Ko'karish hosil bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. Demek bu namunada tarkibida kraxmal mavjud. Endi esa ikkinchi namunani ko'ramiz. Bu yerda kraxmal rangini o'zgarish kuzatilmadi, jigarrang rangligicha qoldi. Ko'karish yoki siyohrang rangga kirish ro'y bermadi. Bu namunamizda kraxmal mavjud emas degan xulosaga kelishimiz mumkin. Va navbat 3-chi namunaga. 3-chi namunamizda ham yaqqol ko'k rangni ko'rishimiz mumkin. Demek ki 3-chi namunada ham kraxmal mavjud. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, kraxmalni mayonez mahsulotiga qo'shilishidan asosiy sabab uni o'sha konsistensiyasini, quyuqligini oshirib berish hisoblanadi. Demek yog' miqdori biroz kamroq bo'lgan mayonez, mayonezli souslar tarkibida ishlab chiqaruvchilar tomonidan shu retsepturadan kelib chiqib turib, uni konsistensiyasini, quyuqligini, o'sha mayonezga xos bo'lgan xususiyatlarni berish uchungina qo'shiladi kraxmal va buni biz tahlilimiz natijasi ko'rib turibmiz. Albattaki, ushbu ko'rsatib o'tgan usulim uy tomonida bekajonlarimiz o'zligi qo'llab ko'rishligi mumkin bo'lgan usul hisoblanadi. Oxirgi xulosani esa ushbu mahsulotlarni iste'molga yaroqliligi yoki standart talablariga javob beradimi yo'qmi shu to'g'risidagi xulosani albattaki akkreditatsiyadan o'tgan sinov laboratoriyasining tahlil natijalari xulosalariga ko'ra olishimiz mumkin bo'ladi. Mutaxassis fikrlari bilan tanishdingiz. Xulosa qilish esa sizdan. Endi e'tiborimizni mahsulotlarning tamg'alanishi va yorlig'idagi ma'lumotlarga qaratamiz. Bizga taqdim etilgan 3 turdagi mayonez mahsulotlarini bugun tashqi ko'rinish bo'yicha umumiy ma'lumotlarni berib o'tamiz. Birinchi turdagi mahsulotimiz tanho savdo belgisi ostida ishlab chiqarilayotgan mayonez mahsuloti. Ushbu mahsulotimiz O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilgan.
ishlab chiqaruvchi korxona nomi Tanho Holding mas'ulat cheklangan jamiyati. Mahsulotning tamg'asida saqlash sharoitlari, ishlab chiqarilgan sanasi to'g'risida ma'lumotlar ko'rsatilgan. Shuningdek, qo'shimcha o'sha energetik qiymatlari va o'sha qancha kaloriya bo'lishligi to'g'risida ma'lumotlar ko'rsatilgan. Lekin ushbu mahsulotimizda tamg'asi amalda bo'lmagan me'yoriy hujjat belgisi mavjud. Shuningdek, qadoq ochilgandan keyingi saqlash muddati va sharoitlari to'g'risida ma'lumotlar ko'rsatilmagan. Ikkinchi turdagi mahsulotimiz bu Chig'atoy savdo belgisi ostida sotilayotgan mayonez mahsuloti. Ushbu mahsulotimiz ham O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilgan, ishlab chiqaruvchi korxona nomi Rasulov Abduzokir xususiy korxonasi. Mahsulot tamg'asida ishlab chiqarilgan sanasi to'g'risida, yaroqlilik muddatlari to'g'risida ma'lumotlar ko'rsatilgan. Shuningdek, mahsulotda qadoq ochilgandan keyingi saqlash muddati va sharoitlari to'g'risida ma'lumotlar mavjud. Ushbu mahsulotimiz amaldagi texnik reglament talablari asosida to'g'ri tamg'alangan. 3-chi turdagi mahsulotimiz Maxeyev savdo belgisi ostida ishlab chiqarilayotgan mayonez mahsuloti. Bu mahsulotimiz import mahsulot hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi rasmiy import qiluvchi korxona Bioli produkt hamda Wilsgate mas'uliyati cheklangan jamiyatlari. Mayonez mahsuloti tamg'asida ishlab chiqarilgan sanasi to'g'risida ma'lumotlar ko'rsatilgan, yaroqlilik muddatlari to'g'risida ma'lumotlar mavjud. Ma'lumotlar davlat tilida, ya'ni o'zbek tilida berilgan, lekin qadoq ochilgandan keyingi saqlash muddati va sharoiti to'g'risida ma'lumotlar ko'rsatilmagan. Albatta, bu nomuvofiqliklar mahsulotning tamg'alanishida ko'rsatilgan. Mahsulotning sifatiga ushbu nomuvofiqliklar ta'sir qilmaydi. Mahsulotning sifati to'g'risidagi ma'lumotlarni albatta laboratoriya xulosalari natijasida beriladi. Yuqorida ko'rsatilgan mahsulot tamg'alanishidagi kamchiliklar yuzasidan ushbu mahsulotlarni ishlab chiqaruvchi hamda import qiluvchi korxonalarga Davlat nazorati departamenti tomonidan tegishli ko'rsatma xatlar beriladi. Agar yuqorida ko'rsatilgan kamchiliklar qisqa muddatda bartaraf etilmasa, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlar va qonuniy manfaatlarini himoya qiluvchi vakilini xabardor etib, korxonalarga nisbatan davlat nazorati tadbirlar o'tkazish rejalashtirilgan. Mutaxassis bitta mahalliy va import mahsulotlarining yorlig'ida nomuvofiqliklar borligini aytdi. Albatta, bu kamchiliklar mayonezlarni iste'molga yaroqlik yoki yaroqsizligini belgilab bermaydi. Aniq javobni laboratoriya tahlil natijalari orqali bilamiz. Hozir esa mayonezni me'yoridan ortiq iste'mol qiluvchilar diqqatiga. Shifokor bu borada nima deydi? Ovqat yeyishga bo'lgan xohishni kuchaytirgani sababli ishtahani yaxshilab ochirib, shu sababli ba'zi bir insonlar hattoki hech qaysi ovqatni, hattoki nonushtani, tushlik vaqti ovqatini va kechki ovqatini ham mayonezsiz tasavvur eta olmaydi. Ular shu qadar bog'lanib qolishadi. Nima uchun? Chunki uni tarkibida aytganimdek ishtaha ochuvchi moddalar ko'p bo'lganligi uchun. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, o'rta hisobda bir inson bir yil davomida 5 kilogram mayonez iste'mol qilar ekan. Bu ozgina ko'p desam to'g'ri bo'ladi. Shifokor sifatida men ayta olaman, mayonez 2 xil turda bo'ladi. Yog'ga to'yingan va yog'siz. Yog'ga to'yingan mayonezni ko'pchilik bugungi kunda xarid qilmaydi. Sababi qo'rqishadi, semirib ketamiz deb. Darhaqiqat, mayonez ortiqcha vazn hosil bo'lishiga ham olib keladi. Ishtaha ochirganligi sababli biz undan keyin ko'p ovqat yeb qo'yamiz. Nimadirga qo'shib yeyotganimiz shu narsani ko'p iste'mol qilib qo'yishimiz mumkin va kaloriyasi kuchli hisoblanadi. Yog'siz mayonezga esa o'simlik yog'idan tashqari uni o'rnini bosuvchi boshqa moddalar qo'shiladi. Bu boshqa moddalar sizni organizmingizga zarar yetkazmasligiga ishonchingiz komilmi? Shuning uchun doim xarid qilayotganingizda albatta mahsulotning tarkibiga e'tibor qaratishingiz lozim. Masalan, nima qo'shiladi deyishingiz mumkin. Yog'ni o'rnini bosuvchi
su, krahmal, emulgator va jelatin moddalari qo'shiladi. Mayonezni uni mana shunday quyuq darajaga keltiradigan narsalar bu tuxum hamda sut poroshogi, ya'ni kukunidir. Bunday moddalar uzoq vaqt saqlanib turish mumkin emas. Keyin ba'zi bir insonlarga, masalan, uksus, ya'ni olma sirkasiga, umuman sirkaga kislotasiga, sirka kislotasiga allergiyasi bor insonlarga mayonez mumkin emas. Ba'zi bir insonlarda esa kislotnost darajasi, ya'ni oshqozonda kislotnost darajasi baland bo'lganligi sababli mayonez mumkin emas. Ya'ni shunday kasalliklar borki, oshqozon ichak trakti kasalliklari bu. Gastrit, pankreatit, xolesistit, gepatit kabi kasalliklarni xuruj vaqtida mayonez iste'mol qilish mumkin emas. Umuman mayonezni bir haftada yoki 2 haftada 1-2 marotaba tanovvul qilsangiz, sizga organizmga u darajada yomon ta'sir qilmaydi. Lekin bu har kunga odat bo'lsa, bora-bora kislotnost oshishiga, gastrit, hattoki oshqozon yarasi kasalliklariga yoki o'tkir pankreatit, xolesistit kasalliklariga ham olib kelishi mumkin. Shuning uchun albatta iste'mol qilayotganda ehtiyot bo'lish lozim va biz qari insonlarga, ya'ni qariyalarimizga, buvijon va dodajonlarimizga ham mayonez tavsiya etmaymiz, chunki ularda ich ketish holatlari ham, oshqozon buzilishi, hazm buzilishi holatlari ham ko'p kuzatiladi. Ehtiyot bo'lib beramiz shuning uchun va boshda aytib o'tganimdek bolajonlarga ham taqiqlanadi. Mahsulotlarning sifatini aniqlashda xolislik va shaffoflik bo'lishi maqsadida xarid qilingan mayonezlarni ikki xil laboratoriyalarga tekshirish uchun yubordik. Biri sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasiga tegishli. Ikkinchisi texno standartni mas'uliyati cheklangan jamiyat qoshidagi akkreditatsiyalangan sinov laboratoriyalaridir. Demak, tahlil natijalarini eshitish fursati ham yetib keldi. Sanitar gigiyena laboratoriyamizga mayonez mahsulotlari keltirildi. Bular Chig'atoy, Tanho hamda chet elda ishlab chiqarilgan Maxeyev mayonezlari. Bularni biz sanitar gigiyena laboratoriyada quyidagi namunalarga tekshirdik. Kadmiyga, qo'rg'oshinga, ruxga, simobga hamda margimushga. Tanho mahsulotida kadmiy, qo'rg'oshin, ruh, simob, margimush aniqlanmadi. Chig'atoy mahsulotimizda qo'rg'oshin, ruh, simob, margimush hamda kadmiy mahsulotlari ham aniqlanmadi. Chet elda ishlab chiqarilgan Maxeyev mahsulotimizda kadmiy, svine kadmiy, qo'rg'oshin, ruh, simob, margimush mahsulotlari aniqlanmadi. Bu esa sanitar me'yor qoidalarimizni 03-66-19 talablariga mos keladi. Ushbu mahsulotlarimizni bakteriologik laboratoriya topshirganda quyidagilarga tekshirildi. Ya'ni patogen mikroflora, stafilokokka, ichak tayoqchasi bo'lgan guruhlarga, achitqa va mog'orlarga. Maxeyev, Tanho hamda Chig'atoy mayonez mahsulotlarimizni barcha ko'rsatkichlar bo'yicha iste'molga yaroqligi deb topildi. Texno standart Neos akkreditatsiyalangan sinov laboratoriyamizga uchta ishlab chiqaruvchi tomonidan mahsulotlar kelib tushdi. Mahsulotlarimizning birinchisi mayonezik. O'zida 29.01 bo'yicha ishlab chiqarilgan. Birinchi mahsulotimiz Tanho mayonez salatni, ikkinchisi Chig'atoy mayonez salatni, uchinchisi Maxeyev. Bu Rossiyada ishlab chiqarilgan mayonez. O'zida 29.01 bo'yicha tekshirilganda yog'larning massaviy ulushi 40%dan kam bo'lishi kerak ekan. Tanho mayonezni tekshirganimizda 19.0% chiqdi. Chig'atoy mayonez salatini tekshirganimizda 19.3% chiqdi. Rossiyada ishlab chiqarilgan Maxeyev mayonezi GOST 31761 bo'yicha 50%dan kam bo'lishi kerak emas. Bizda analiz qilganimizda 53.3% chiqdi. Xo'p, O'zida 29.01 bo'yicha kislotalik ko'rsatkichi 1%dan ko'p bo'lishi kerak emas. Tanho mayonezini tekshirganimizda 0.16% chiqdi. Chig'atoy mayonez salatni esa 0.22 chiqdi. Xo'p, Maxeyev mayonezi GOST 31761 bo'yicha kislotalik ko'rsatkichi 1%dan ko'p bo'lishi kerak emas.
Bizde analiz neticeler 0,21% ko'rsatdi. Xulosa qilib aytganda, uchala mahsulotimiz ham iste'molga yaroqli deb topildi. Hurmatli iste'molchilar, guvoh bo'lganingizdek, mayonez mahsulotlarimizning barchasi iste'molga yaroqli deb topildi. Bundan biz ham xursandmiz. Aytmoqchi, siz iste'molchi sifatida talaygina haq-huquqlarga egasiz. Ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lishni istasangiz, 1159 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib bilib olishingiz mumkin. Yana ko'rishguncha.